Assalomu alaykum, Vodiy TV kanali UFC sportining eng ashaddiy muxlislari. Bugunning eng qaynoq yangiliklari bilan Vodiy TV kanali yana xonadoningiz mehmoni. Demak, bugungi sonda UFC olamining yangi yulduzi Hamza Chimaevga yangi raqib topildi. Chechen Vikingi vizflarga javob qaytardi. Hamzatni kim to'xtatib qolishi mumkin? Shu hafta oxirida o'zining navbatdagi jangini o'tkazishi kutilayotgan Zubayra Tuqugov kutilmagan savollarga javob berdi. Zubayra bergan intervyusida navbatdagi jangida uning qafas ortidagi sekundantlari kim bo'lishi, Lezginka raqsi va Conor McGregorni nega ichkilikka o'tirib qolganini gapirib berdi. Zubayra jang qiladigan jang kechasining asosiy kard jangchisi Paulo Costa va Israel Adesanya jangiga ham bir necha kunlar qolmoqda. Chempionlik kamariga da'vogar Paulo Costa jangdan oldingi dahshatli formasini ko'rsatdi. Chempion Adesanya esa raqibiga qarshi jang qanday o'tishini taxmin qildi. O'ylaymanki, bugungi rolik juda qiziqarli bo'ladi, ayniqsa Zubayraning intervyusida bomba gaplar bor. Shunday ekan akalar, keling roligimizni boshlasak. UFC promotionning yana bir raqamli turniriga ham juda kam vaqtlar qolmoqda. UFC 253 turniri Toshkent vaqti bilan 27-sentyabr kunida bo'lib o'tadi. Musobaqaga tongi 3:00 da start beriladi. Biz kutayotgan chempionlik janglari esa Toshkent vaqti bilan 7:00 dan boshlab tomosha qilishingiz mumkin. Keling, asosiy kart qaysi janglardan iborat ekanligi bilan tanishtirib chiqsam. Zubayra Tuqugov Hakim Davudovga qarshi 8 burchakka ko'tariladi. Kechada undan tashqari 2 ta chempionlik jangi o'rin olgan. Yarim og'ir vaznda UFC chempionligi uchun Dominik Reis Jan Blachowiczga qarshi jang qiladi. O'rta vaznda UFC chempionlik kamari uchun 2 mag'lubiyatsiz jangchilar Israel Adesanya, braziliyalik nokautyor Paulo Costaga qarshi to'qnashadi. Shu kuni bu 2 jangchidan biri hisobiga 1-chi mag'lubiyatni yozib qo'yadi. Chiroyli yarashib turgan nollar bilan xayrlashish kuni kelmoqda do'stlar. Shu kungi janglardan yaxshigina soqqa ishlab olish mumkin. Buning uchun kommentariyadagi omad silkasiga kirib ro'yxatdan o'ting va o'zingiz muxlislik qiladigan jangchining g'alabasidan pul ishlab oling. Promokod Vodiy TV. Endi kechaning asosiy mehmonlaridan biri Braziliya shanini himoya qilayotgan Paulo Costa jangga bir necha kun qolganda o'zining aktual formasini namoyish etdi. Misol uchun Costaning raqibi Adesanya uni doping qabul qilishda ayblagan va shuning uchun shunday baquvvat ko'rinadi deb aytgandi. Mening fikrimcha Paulo Costaning genetikasi shunday. To'g'roq ovqatlanish va doimiy jismoniy mashqlar uni shunday qomatga olib kelgan. Chempion Adesanya esa raqibi haqida quyidagi fikrlarni gapirdi. Paulo Costa men uchun yaratilgan jangchiga o'xshaydi. U meni xuddi tank kabi bosib ketmoqchi. Costa qafasda o'zining agressiv harakatlari bilan tanilgan. Uni 2019-yilda Romeroga qarshi o'tkazgan jangini eslang. O'sha jangda u chidamlilik, kuchli, baquvvat zarbalarini namoyish etdi. Lekin menga qarshi oktagonda u charchab qolishi aniq. Men boshqalarga o'xshamagan o'zga kalibrdagi jangchiman. Do'stlar, kanalimizning barcha obunachilari UFC'ga yaxshi tushunishadi va shuning uchun sizlarga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Sizning taxminingizga ko'ra Adesanya va Costa jangida kim g'alaba qozonadi? Javoblaringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Jangdan keyin birgalikda o'qib chiqamiz. Meni taxminimga ko'ra Paulo Costa g'alaba qozonadi. Bunga mening Paulo Costaning janglarga bo'lgan qiziqishim va fanatligim sabab bo'lsa kerak. Menga esa sizning fikringiz juda qiziq. Ana endi asosiy mavzular haqida gaplashsak. 66 kun ichida 3 ta jang o'tkazgan, shu 3 ta jangda bor yo'g'i 2 tagina zarba o'tkazib yuborgan Hamza Chimaev uchun raqib topildi. Yarim o'rta vaznning 5-chi o'rnida turgan Steven Thompson Hamzat bilan jang qilish istagini bildirdi. Qachonlardir menda ham 9-0 rekordim bo'lgan. 9-tasini ham nokaut bilan yakunlaganman. Hamzat Chimaev Thompsonning bu gaplariga quyidagicha javob qaytardi. Steven, biz bir-birimiz bilan jang qilishimiz kerak. Ma'lumot uchun, Hamzat oxirgi jangini 17 soniyada nokaut evaziga yakunladi va 3:0 ko'rsatkichi bilan UFC olamida trendga aylandi. Hamza Chimaev mavzusini vaqtincha chetga surib turaylik-da, yana bir chechen jangchisi haqida gaplashsak, aniqrog'i uning intervyusini tahlil qilsak. Zubayra, 27 sentyabr kuni sen o'zingni navbatdagi jangingni
Hakim Davudovga qarshi o'tkazasan? Raqib haqida qanday fikrdasan? Va biz qanday jangni guvohi bo'lamiz? Hozir UFC'da men ketma-ket 5 ta g'alaba bilan ketmoqdaman. Raqibim ham shunday ko'rsatkichga ega. Agar bu jangimda g'alaba qozonsam, men top 10 talikka kirsam kerak. Jang qanday o'tishini o'sha kuni bilib olasizlar. Raqibim tik turib stoykada jang qilsa, men ham dahshatli boksni namoyish etaman. Jang parterda o'tadigan bo'lsa, parterda nimalarga qodir ekanligimni ko'rasiz. Sening janging Abu Dabida bo'lib o'tadi. Habib ham Islom ham o'z janglariga tayyorgarlik ko'rgani Abu Dabiga kelishgan. Aytchi, sening sekundantlaring kim bo'ladi? Hozirgi pandemiya sharoitida men bilan birga kelgan do'stlarim menga sekundantlik qilisha olmaydi. Shuning uchun qafas ortida menga Habib va Islom sekundantlik qilishadi. Jangimni o'tkazib bo'lgach men Habib va Islomni Abu Dabida kutib turaman va shundan keyin birgalikda uyga uchib ketamiz. YouTube tarmog'ida sening ijroyingdagi lezgin raqsini ko'rishimiz mumkin. Habib ham raqsga tushib turadimi? Shu haqida gapirib bersang. Do'stlarimning to'ylarida lezgin raqsga o'ynagan paytlarim bo'lgan. Shunda mehmon bo'lib kelganlar telefonlariga mening raqsimni yozib olishgan. Aslida men bu narsaga qarshiman. Habibga kelsak, uni biror marta ham lezgin raqsiga tushganini ko'rmaganman. Konor bilan jang qilish orzuing bormi? Konor hozir jangchi emas. U alkogolga mukkasidan ketgan. U alkogolik. Konor bilan jang orzusi menda yo'q. Endi 27-sentyabr kuni bo'lib o'tadigan UFC 253 turniriga qaytsak. Janglarni har doimgidek bizning Vodi MMA deb nomlangan Telegram kanalimizdan jonli ravishda tomosha qilishingiz mumkin. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat edi. Rolik sizlarga yoqqan bo'lsa, oshigan qo'llaringizdan motion like kutib qolaman.